Joyda emas. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Telefon nomerlarini ham qoldiraman. Xo'p, 66 bosh qo'ylarimiz bor aka. Aka, bularning bo'y bastini qancha dedingiz? 75-85 oralig'ida chiqadi dedingiz. Aha, shunday. Aka, bularga qancha vaqt garantiya berasiz? Bir hafta yemasa, ichmasa, aybi g'ulob bo'lsa bizniki. Bir hafta yemasa, ichmasa, ichida bir kasali bo'lib qolsa, bir haftaga mana garantiya Garantiyasi beraman bor. deyaptilar. O'zi do'stlar, birdaniga bilinadi olingandan keyin mol qanaqa bo'lsa. Ha, bu 2 kunda, 1 kunda bilinadi o'zi 2 kunda ahvoli. Mana birdan bilinadi ahvoli. Xo'p, aka, bular narxini qancha qilib beramiz? Bir xalqqa bir chiroyli qilib aytsangiz, obunachilar ham bir xursand bo'lib sizdan olishsa aka. 5 milliondan qilib olaversin. 5 milliondan qilib aka, bunaqa qimmat qilib qo'ysak bo'lmaydi-da. Bir sal kelishtirib aytsangiz aka, arzonroq qilib. Qarang, buni ichlarida o'ta go'zallari bor-da. Biz yaxshilab bir e'tibor bilan bir videolar qiling-da. Bu hozir maydalari ko'rinyapti oldingizda. Shunday. Ataylangan, ataylanganday qilib, hozir bir joyda qilib olsin mayli 100 ming, 100 ming o'tib beramiz. 100 ming, 100 ming o'tib beraman deyapsiz. Urug'likka so'radi, bermadim dedingiz. Shunday, shunday. Urug'likka 2 ta, 3 ta, 5 ta qilib so'raganlar juda ko'p. Endi sotmadik, bir odam maza qilib boqib baraka topsin deb. Quloqlarda eng qizig'i ini yo'q. Qurbonlikqacha boqqan odam maza qiladi. Qiynalmasdan sotadi, xudo xolasa. Xo'p, aka, mana ko'rib turibsizlar obunachilar, bir-biridan chiroyli hammasi. Aka, buni endi 4 million 9 deyapsiz. 4 million 9 demang, bir 4,5 lardan gaplashsak bo'lmaydimi aka? 4,5 dan bozor bermayapti-da. Yakkalab bozorga olib chiqsam ham 5 dan oshiraman. Endi bir joyda likka ishimiz bitadi deganga dehqonlar mayli maza qilsin. 100 ming, 100 ming kam olsin deyapman men. Aka, bo'lmasa buni bunday qilamiz. Mayli, xalqqa ham zarar bo'lmasin, sizga ham zarar bo'lmasin. 4 million 600 bo'ladimi aka? Bo'lmasa 800 dan qiling mayli. 4 million 800? 800 dan, bal доставка si ham ichida O'zbekiston bo'ylab. Aka, 4 million 800 xalqimizga sal bir og'irlik qiladimi deyman-da. Aka, bunday qilaylik. Mayli, sizga ham ko'p zarar bo'lib ketmasin. 4 million 700 dan qilamiz. Доставка sini ichida qilib berasiz. Bo'ladimi aka? Hammasini bir joyda oladigan bo'lsa, olsin mayli, baraka topsin. Hammasini bir joydan oladiganlar bo'lsa, mana доставка si ichida 4 million 700 dan do'stlar. Agar 10 ta 15 ta oladigan bo'lsa nima qilamiz aka? Uni kelishamiz. Eng Uni maydalari, ha, mana gapingiz bo'ldim, oldidagilar eng maydalari. Shu oldingizga kelganlari. Oldimga kelganlari do'stlar, mana bu yerda kattalari ham bor ichida do'stlar. Kattalar nari tomonda turibdi, maydalar tushyapti. Keladi, Shunday. ko'radi, yoqsa oladi. Hech kimni norozi qilib chiqarmaymiz xonadonimizda. Do'stlar, xudo xolasa kelganlaringizdan keyin ham shu qo'chqorlarimiz chiqadi. O'rniga boshqa narsa ko'rsatganimiz yo'q do'stlar. Mana bori shu yerda hammasi do'stlar. Aloqaga chiqaveramiz 4 million 700 dan доставка si ichida hammasi bir joyga olinadigan bo'lsa do'stlar. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun akamizni nomerlarini qo'yib qo'yaman ekranga.